pişirişki gitti yine. Qaynatmış çorbam zana çırağı kaynayıptı. Hani görünüyken bu sen mıldırap. Yendi renk kirip başladı. Hali mekmalar gelişige var. Hazır indi men birma bir bana kızıgan katta qoras kavurutkamızga. Baklajonlarını salamın. Atayılıp katta da pişiretmem. Tiz tiz boluşu üçün. Asta saçıratmışsın salış gerekti. Ketganicha. İki marta pişiraman ekan. Mana uje qizar boshladi. Kanat pişiriyor, kaynayaptı. Kaldı bak bir kursu değil mi? Mıldır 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 kaça onamaydıken. Şorba kança sekin kaynasa şunca tez pişerdi ve şirin bulardı deyip. Şu yani hiç kaça şakalatıp kaynatma tez pişerdi deyip oylama. Şorba tez tez kaynayken de tez pişmeydi. Bemaze ve ham bu kaladı. Güçler katıp kaladı deyip örgütken onam minge. Havlularga su kiryapti ariqda shunga. Buni tashlab qo'yib, suv sepishga o'tib ketdim. Tagini pasaytirib qo'yaymi? Urvanı şapramız. Kup şapır diyeydim onun. Piyazı hem toğrap saldım hem bana bunda yakın bütünle saldım. Pomidorlarını bütün bütün saldım. Aynı yürüp özü. Boş açıp rengi çıkıp gider. Kimatta sosam o'zi tayyor bo'ladi.
Mana skavorodka shunday qulay. Kommentariyada birov yozdi, voy opa shunday men nima qanaqa qilishni bilmasdim, men do'mda turaman. Shunaqa cho'zmalarni yaxshi bo'ldi, sizdan o'rgandim. Endi men ham shunaqa qilaman deb yozyapti. Bir xursand bo'ldim, bitta odamga bo'lgan foydam tegganman. Haqiqatdan bu do'mdan olib kelganman bo'lib, shu do'mda turganimizda so'zman nimada qilardim, mana shunaqa. Va sizlar aytgan istedlar, istep yozlaringiz-ku. O'shani mana shunda qilardim. Deyarli tayyor bo'lib qoldi. Hozir mana ikkinchi nimani soldim. Baqlajonlarning ikkinchi patogini soldim mana. Bitta tomoni qizarsa, ikkinchi tomoni. Mana oldim mana. Birinchi qovurib olgan baqlajonlarni ham. Biroz xustyashli bo'lib chiqdi. Ovoz eshitilayotgan bo'lsa. Qizlar, mana nima baqlajonlarimizni men qovurib oldim. Sal qizarib ketdi. Boshqa ishlarga ham nima bo'ldimni? Shu bitta nima qizarib ketdi-da, xullas qalam. Hech ham zarari yo'q. Tuz tuzini ko'rdim, ozgina tuz kam, shuning uchun sepamiz tuz. Hozir endi navbat pomidorga. Mana pomidor solib ko'ramiz kerakcha. Pomidor. Chunki mehmonlar kelishiga yarim soatdan ko'proq vaqt bor, lekin hozir tayyorlayotgan sababi bir-biriga propitatsiya qilish kerak. Ya'ni bir-biriga ta'mi o'tishi kerak. Hozir qara, chesnok ismini chiqyapti hozir. Chesnok solmasangiz bo'lmaydi. Nima? Bodring. Hozir aralashtiramiz. Nima bilan? Chesnokni nima qilib tozalab kelaydi, keyin davom ettiramiz. Qizlar, salatim sal mana tayyor bo'lmadi, lekin tayyor bo'lmagan holatida qanaqa chiroyli. Hozir mana chesnokni tozalab keldim. 3 7 ta zubchik. Buni maydalab solaramiz. Buni solishdan oldin qizil paprika solamiz mana. Bu salatimizni yanada go'zal. Endi nima? Zelin. Salat zelinli bo'lsa, bundan da chiroyli bo'ladi, shirin bo'ladi. Endi navbat chesnogimizga. Chesnokni mana bunday qilib ezamiz. Maydalab to'g'raymiz mana. Har safar nima qilganimda nimadir esimdan chiqadi-da shu salatda. Bu safar nishasi esimdan chiqmasdan ana bunaqa chesnokka davkada qilay desam, shu chesnokka davkam shunday yaxshi chiqarmaydi nimagadir. Boshqasini olishim kerakmi? Shuni maydalab olsam. Mana.
chesnok. Yog'ni qizdirib solish kerak, lekin men hozir yeb ko'raman. Agar o'zi yog'li bo'lsa, solmayman. Hozir endi aralashtiramiz mana bunaqa nima bilan. Nimasi kam bo'lsa, shuni solamiz keyin. Aralashtirib. Qish paytida agar zelenini topolmasangiz, ana kinzani o'rniga quritilgan kinza solsangiz bo'ladi. Hozir tatib ko'raman. Rosa chiroyli salat bo'ldi. Pomidor kam bo'lsa, pomidor solaman. Agar yog' yetishmayotgan bo'lsa, yog' qizdirib solaman hozir. Yeb ko'raman faqat. Degustatorlik qilib ko'rayik ham nimasi kam ekan. O'zgina idishga solib. Ozgina pomidori nima yetishmayapti? Ozgina sochnisi yetishmayapti va tuz yetishmayapti ozgina. Yog' bilmadim, menga mana shu yog'i yetarliday tuyuldi. Agar siz xohlasangiz yog' solvarishingiz mumkin. Men hozir nima solaman? Ozgina pomidor solaman. Mana. Endi menimcha bo'lsa kerak. Вообще chiroyli salat bo'ldi. Endi joyida bo'ldi salat. Dasturxonga bemalol qo'ysam ham bo'ladi, chunki kech bo'lib qoldi. Yo'q, solmaslikka qaror qildim. Mana tayyor holati. Salatimizga baho berasizlar. Juda ajoyib salat chiqdi. Hozir idishlarga mana bunday idishlarga solaman. Qizlar, mana salatimizni, ya'ni tayyorlagan yozgi baqlajonli salatni nimaga solib oldim? Salat misalarga, mehmonlar uchun mana. Juda ham chiroyli chiqdi. Dasturxonga tortamiz hozir salatni. Qizlar hali kelishmadi. Qizlar kelgunga qadar mo'jazgina dasturxonimizni, mana yozgi dasturxonni olishga qaror qildim. Somsani isitishga qo'ydim. Kelishi bilan issiq-issiq beraman somsani. Baribir yozga yetmaydi. Yozda mana hamma mevalar to'kin sochin bo'ladi. Hozir endi choy qo'yib qo'yaman, xudo xohlasa. Mana shu yerda qizlar bilan dardlashib, hangomalashib o'tiramiz, xudo xohlasa bugun.
tashqarida tashqariga joy qildim, baribir tashqarida o'tirganga nima yetsin. Suvlarni septik o'g'lim bilan birga hovliga. Hovlimiz mana kechki payt shom mahali, hozir kelib qolishadi xudo xohlasa. Qaynatma sho'rvamizdan borib xabar olaydi, kartoshkalarni solganmi, menimcha pishay deb qoldi kartoshkasi ham. Hozir keladi qizlarimiz. Ana keldi ovozi. Eshitila boshladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana meni qaynatma sho'rvam tayyor bo'ldi. Mehmonlarim keldi. Hozir mana ovqatlarni nima kartoshka go'shtlarini solib oldimda, endi suzaman. Hurmatli kuzatuvchilar, mana qaynatma sho'rvam ranglari chiroyli bo'lib, ezilib pishdi. Mana mehmonlarim keldi. Shu yerda roligimni yakunlayman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.